Ichida bo'ladi. Endi 1 million ichida nima kiradi? Bir kun прическа, макияж galinlarni. Bir kunlikmi? Ava. Bir kunligi Ha. kiradi. Soch ham kiradi shuni ichida. Soch ham, ava, макияж ham, soch ham. Keyin shunday chapani. Chopon ham nima kiradi. deylik? Ova. Keyin uch kelin ko'ylak. Uch kelin ko'ylak ham kiradi. Ava. Ham chopon bersangiz ham. Ava. Nishat necha so'mdan boshlanadi eng arzoni? Eng arzoni 300 000 so'm. 300 000 so'mdan boshlanadi, necha so'mgacha eng qimmati? 3 million so'm adiba. 3 million so'mgacha bor. Ava. Man aylantirsam bo'ladimi? Mhm. Bo'ladi. Aylantirib ko'rsataylik uni. Bu yerda bogima bor ekan. Fen bor ekan, yana ko'rib turibsizlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sog'inmaysizlarmi? Bu videomiz, xudo xohlasa, to'y ataman degan yurtdoshlarimiz uchun, to'y bo'lajak yurtdoshlarimiz uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xohlasa, Nazokat kelinlar liboslari saloniga keldik. Bu yerda zo'r zo'r aksiyalar bo'lib turibdi ekan, zo'r zo'r скидка lar bo'lib turibdi ekan. Birma-bir video davomida hozir tanishtirib o'tamiz. Nazokat degandan 3 tane Nazokat salon bor ekan. Bu, xudo xohlasa, aynan video davomida hozir ko'rsanglar, o'zingiz Nazokat tomoni o'zini donaysizlar. Bir dana o'zining filiali bor, boshqa filiali yo'q, boshqa do'koni yo'q, boshqa saloni yo'q. Hozir adresi tushuntirib o'tamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l bozorindamiz, do'stlar. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsanglar, Bahodir Angsoy tarafdan kelasizlar. Sheyxlarning baliqxonasi yana ko'rib turibsizlar. Sheyxlar baliqxonasi yozib turibdi. Shunda yana o'ng taraflaringizda yana Nazokat salonda yozib turibdi. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsanglar, Qo'sha darvozadan kelasizlar. Qo'sha darvozadan shunday kelaversanglar, salonchilar qatoridan o'tgandan keyin bu yerda Sheyxlar baliqxonasiga yetmasdan Nazokat salonda yozib turibdi. Ekranlardan telefon nomeri qoldirib qo'yaman. Bemalol shu nomerlarga bog'lanib turib, adres so'rab kelsanglar bo'ladi. Adashib ketmanglar. O'zlaring nomerini telefon etib kelinglar, xudo xohlasa. Aytib o'tganingizdek, boshqa salon yo'q. Birgina shu o'zlarining saloni bor. Boshqa bilan adashtirmasanglar bo'ladi, do'stlar. Xudo xohlasa, hozir video davomida narx navolar bilan bir yanchitdan hozir tanishtirib o'tamiz sizlarga. Bismillah. Nazokat opani o'zi demagan, Nazokat opa. Bismillah. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lik, yaxshi yuribmisiz? Shu mikrofonni taqib olsam, o'zingiz bir narxlari bilan, bir aksiyalar bilan bir tanishtirib o'tsangiz yurtdoshlarimizni. O'zinglar sizni ko'rgandan tanigan bo'lsalar kerak. Necha yilda boring, kelinlarga kiyintirib yuribsiz, to'g'rimi? Ha. Yurtdoshlar bilan biroz salomlashib qo'yamiz desa. Assalomu alaykum, hamma yurtdoshlar. Yaxshimisizlar? Ina biza bugungi yangiligimizni sizlarga e'lon etacakman. Men necha yildan beri yarim ko'ylak bilan ishlayman. Necha yildan beri ishlaysiz rostdan ham? 20 yildan beri. 20 yil bo'ldi. Ava. 20 yildan beri shu soha bo'yicha ishlab kelyapsiz. Xudo xohlasa, ya videoning boshida aytib o'tib ketding, boshqa saloningiz yo'q axir. Ishida, to'g'rimi? Ava. O'zingizni so'rab kelaversizlar. Ava. O'zingiz turasiz pastda, ya'ni boshqa saloningiz yo'q. Yo'q. Hozircha yo'q. Nov yangilik yaratdingiz endi. Siz avval internetda chiqqanmisiz, chiqmaganmisiz? Yo'q. Birinchi marta chiqadingiz, Ha, xudo birinchi xohlasa. marta. Lekin Instagramda o'zingizning kanalingizni yuritasiz, Ava. to'g'rimi? Esa ekranga yozib ketaman, xudo xohlasa, o'zingizni Instagram kanalingizga ham yurtdoshlarimiz obuna bo'lib qo'ysa bo'ladi bemalol. Yangilikları hammasini o'zi tanishtirib borasiz, xudo xohlasa. Nov yangilik yaratdingiz endi, xudo xohlasa, Endi yurtdoshlarimiz bizning uchun. salonimizda yangilik ko'p. Inak toza kelin ko'ylaklarni olib keldik. Paketlar To'y bo'ladigan kiyilmagan, qizlar. a? Kiyilmagan, ava. Keyin прическа, макияж lari ichida bo'ladi menda. Kelin ko'ylakning ichida. To'g'ri. Oddiy pul to'lanmaydi uning uchun, a? Yo'q. Keyin inak barabanni ishga tushirdik. Inak. Buni Barabanda ichida nima bor bu yerda endi? Eng arzon summasi necha so'mdan boshlanadi? Eng arzoni. Eng arzoni 300 000 so'm. 300 000 so'mdan boshlanadi, necha so'mgacha eng qimmati? 3 million so'm adiba. 3 million so'mgacha bor. Ava. Man aylantirsam bo'ladimi? Mhm. Bo'ladi. Aylantirib ko'rsataylik uni. Bu yerda bogima bor ekan. Fen bor ekan, yana ko'rib turibsizlar. Choynak, kosa. Ava. Ana. Ava. O, qayna. Hang? Mhm. Deb shunda aytiladi deb fasldan Ava. tushirgan vaqtimda ketdi yana. Xudo xohlasa, bular shartlar oddiy, to'g'rimi? Shu yerga Ava. keladilar, либо bir kiyintirsalar bo'ldi, to'g'rimi? Kelin ko'ylakdan. Bir marta baraban aylantirib, подарок lar shu yerda tayyor turibdi. Ava. Bir berasiz. Bari beramiz. Bizning salon nomidan sovg'a. Esdalik bo'lib qoladi. Xudo xohlasa, shu yerga borib kiyinmadim deydilar, shu yerda yana подарок oldim deydilar, to'g'rimi? Ava. Либо birsini palon so'mdan o'tsin, o'tmasin, u sharti yo'q axir uning, to'g'rimi? 1 million so'm ham bo'lgan ko'ylak, agar 1 million so'm tanlasalar ham bemalol aylantiradi. 1 million so'm tanlab turib ham 3 million so'm подарок olib ketsalar Ava, bo'ladi. to'g'ri. Gap yo'q lekin. Bu haqiqatdan ham tavakkal narsa, to'g'rimi? Mhm. Asa bir kelin ko'ylaklarni ham bir ko'rsatib o'taylik. Bu yon tarafda bor dedingiz yana. Ava. Xudo xohlasa, bir ko'rsatib o'tsangiz. Bu yon tarafda koronalar bor ekan, bu yon tarafda yana ko'rib turibsizlar. Inak. Oddiylik yaxshi ko'rgan Ava. yurtdoshlarimiz uchun yana, masalan, menga deydi, menga kerakmi desang, yana oddiy. Bular размер lari bor-ku bulardan, Ava. to'g'rimi hammasini? Kichkinaroq qizlar bo'lsam, iriroq qizlar bo'lsam, hammasidan размер bor. Hammasini bir xil topib berasiz, xudo Ava. xohlasa, to'g'rimi? Mhm. Bu yon taraflarda meni qoshlardan yaxshi ko'raman desanglar, qoshlar ham bor ekan bu yerda. Ko'rib turibsizlar. Ava. Bu yon tarafdagi toza Bu yoqda. ko'ylaklar masalan. Ava, inak bu yoqda. O etiketasi oldin men ham turibdi ekan bular. Mhm. Izabella deydilar. Paket toza Ava, ko'ylaklar paket. bular, ko'rib turganlaringiz. Bu yoqda inak doshlilar. Doshlarni yaxshi ko'raman desanglar, Mhm. doshlar ham topiladi. Oppoq ekan ham birsini. Hozir videoda yaxshi ko'rinmay turgan bo'lishi mumkin, lekin o'zlaringiz kelib ko'rsanglar, oppoqqina ekan bu. Просто bitta ko'k lampochka yonib turibdi, shuning uchun salgina tund ko'rsatib turibdi bu rangini aytib. O'zlaringiz kelib ko'rsanglar, lekin oppoqqina ekan. Mana. Hali giyilmagan ekan bular hammasini. Yurtdoshlar, hali giyilmagan ham ekan bular. Mana. Endi yurtdoshlar uchun chaponlar ham bor, yon Hava. tarafda yana. Chaponlarimiz ham bor. Ranglar ham bor ekan bular. Yurtdoshlar, nechik rangini tanlasanglar, hamma rangidan xudo xohlasa qo'ldan kelsa. Men ham салатовый ranglar ham bor ekan, yurtdoshlar. Bular ham tekin ham bo'ladimi? Ava, bular ham 1 million ichida bo'ladimi? Ava, ichida bo'ladi. Endi 1 million ichida nima kiradi? Bir kun причёска, makiyaji, galinlarni. Bir kunlikmi? Ava. Bir kunligi Ha. kiradi. Soch ham kiradi shuning ichida. Soch ham, ava, makiyaj ham, soch ham. Keyin shunday chapani. Chapon ham milliylik. kiradi. Ova. Keyin uch kelin ko'ylak. 3 kelin kunak ham kiradi. Ava. Ham chopon bersangiz, ham Ava. Nishat пожалуйста. Shu 1 million so'mdan boshlanadi, to'g'rimi? 1 1 million million. So'mdan to'xtatganmiz, 1 million Yo'q, so'mdan boshlanadi. boshlanadi. Oryoqqa ketaveradi o'zlarining tanlasini, to'g'rimi? Ava. Bu yon tarafda yana qozoq milliy liboslar ham bor ekan. Endi millat ajratdi demang, endi masalan har kim o'zining masalan to'yinda, onasida o'zi xola o'zining milliyligini xohlaydilar, to'g'rimi? Ava. Masalan turkman yurtdoshlar ham shundan topilaman sizda. Ava, topiladi. Topiladi, to'g'rimi? Hammasi o'zining urf odati bo'ladi, masalan, to'g'ri. milliyligi bo'ladi. Yana ko'rib turibsizlar. Ha, bu o'zbeklarniki, bu qozoqlarniki, Ava. Turkmanlarniki ham bor. Hammasidan topib berasiz, xudo Ava. xohlasa. Yani aytganingizdek размер lar hammasidan topiladi. Ava. Bu yon tarafda paketda turibdi ekan, bular, yana ko'rib turibsizlar. Mana. Paketda turibdi. Endi masalan siz o'zingiz 20 yillik tajribangiz bor ekan. Bu yerda endi sochini yo makiyaj dedingiz, причёска dedingiz, mana shu narsalar ishidan kim ishlaydi uni? O'zim ishlayman. Uni ham o'zingiz Ava. ishlaysizmi? Uni ham o'zingiz ishlaysizmi? Ha. Voy, молодец. Uni ham o'zlari ishlaydi ekanlar. Bemalol kelsanglar bo'ladi ekan shunda. Ishonchli qo'llarda bo'ladi deysiz-ku. Ava. Xudo xohlasa. Молодец. Gap yo'q. Endi buning muddati bormi? Masalan, falon so'm, falon kundan falon kungacha degan narsalari degani Yo'q. Muddatim- Постоянно sizda shunday Ava. bo'lib turadi. 1 million so'mdan boshlanadi, ketaveradi oryoqqa. Ketaveradi. 1 millionligini olsalar ham, bir yana baraban aylantiradi. Aylantiradi. Baraban ham постоянно bo'ladi, to'g'rimi? Ava. И причёска, makiyaj ham bo'ladi. 1 millionning ichida. 1 million ichida обязательно. Bor. Muddati yo'q. Yo'q. Kelaveradilar xudo xohlasa. Gap yo'q lekin. Esa manimcha endi to'liqroq ma'lumotlari o'zingizning ekranlarda telefoningizni qoldirib qo'yaman. Bemalol kelaveradilar. Adres so'rab kelsalar ham bo'laveradi, to'g'rimi? Bemalol. Ava. Keyin заказ ham olib qo'yaverasiz, to'g'rimi? Endi залог tashlab Ava. qo'yib, bemalol masalan dekabrda, noyabrda bo'ladigan yutib tashlab bemalol kelsa bo'laveradi, to'g'rimi? Ava. Цена o'zgarmaydi. Yo'q. Gap yo'q lekin. Esa ma'lumotlar uchun rahmat. Siz bilan yaxshilikda ko'rishsak, sog' salomatchilik bo'lsin, barakasini bersin siz ham. Do'stlar, bizlar ham shu yerda videoni yakunlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlang. Bu videoni to'yataman deb yurib tashlasangiz, tashlab qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, sog'likni yetkazgan vaqtingizda rozi bo'linglar.